Hurmatli tumandoshlar, qadrli otaxon va onaxonlar, aziz yoshlar, keyingi yillarda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich rahbarligida inson qadri uchun ezgu g'oyasi asosida hududlarni ijtimoiy, iqtisodiy rivojlantirish, aholi yashash sharoitlari hamda mahallalar qiyofasini tubdan yaxshilash, aholining muammolarini tezkorlik bilan hal etish, bir so'z bilan aytganda xalqni rozi qilish borasida ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Shuni ta'kidlash joizki, barcha idora va tashkilotlar hamda xalqimiz bilan birgalikda barcha sohalarda qonuniylikni mustahkamlash, jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi kurashish maqsadida manzilli chora-tadbirlar ko'rib borilmoqda. Ya'ni amalga oshirilgan ishlar va ko'rilgan choralar natijasida tumanimizda joriy yilning 6 oyida mahalla hududida oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar salmog'i 32,6% ga kamayishiga erishildi. Biroq yaratib berilgan imkoniyatlarga qaramasdan ayrim shaxslar noqonuniy yo'llar bilan boylik orttirish, fuqarolarni aldash va boshqa vositalar orqali ularning mol-mulkini egallash holatlari afsuski ko'plab kuzatilmoqda. Firibgarlar ayniqsa internet tarmog'idan foydalangan holda fuqarolarga har xil turdagi ta'sir o'tkazish orqali ularning hisob raqamlaridagi pul mablag'larini egallashga urinishmoqda. Bunga tumanimizda 123 ta kiber, 4 ta firibgarlik jinoyatlari sodir etilgani ham yaqqol isbotdir. Shuningdek, o'tgan davrda nazoratsizlik hamda ta'lim-tarbiya ishlari to'g'ri tashkil etilmagani oqibatida 7 nafar voyaga yetmagan shaxslar tomonidan 6 ta jinoyat sodir etilganligi juda ham tashvishli holatdir. Achinarlisi, oilalardagi muhitni yaxshilash, ayniqsa xotin-qizlarning muammolarini o'rganib, hal etishga alohida e'tibor qaratilayotgan bir vaqtda 4 nafar xotin-qizlar tomonidan jinoyatlar sodir etildi. Bundan tashqari, ayrim fuqarolarimizni beparvoligi, o'zlariga tegishli mol-mulklar, texnika vositalari, chorva mollari yoki uy atrofini qarovsiz qoldirgani natijasida o'g'irlik jinoyatlari sodir etilishiga imkoniyat yaratib berayotgani ham ayni haqiqat. Oqibatda o'tgan davrda 26 ta o'g'irlik jinoyatlari qayd etildi. Shu bilan birga barchamizga ma'lumki, yo'llarda avtomashinalar soni kundan kunga ortib, haydovchilarning mas'uliyatini oshirmoqda. Lekin ayrim haydovchilar yo'l belgilari, yo'l qoidalariga rioya etmasdan o'zboshimchalik bilan tezlikni oshirgani yoki haydovchilik guvohnomasi yo'q fuqarolarga avtomashinani boshqarishga noqonuniy ruxsat bergan natijasida o'lim bilan bog'liq 3 ta yo'l transport hodisasi sodir etilganligi ayanchli. Hurmatli yurtdoshlar, shu sababli kelgusida hal etilishi lozim bo'lgan ko'plab masalalar borligini barchamiz yaxshi tushunamiz. Bundan kelib chiqqan holda mas'ul idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda yo'lga qo'yilgan tadbirlarni yangi bosqichga olib chiqamiz. Shu maqsadda 2026-yil 2-choragi davomida mahallalardagi aholi gavjum joylar va ko'chalarga, ko'p qavatli uylarning hovlilariga, mahallalar, maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari kirish-chiqish joylariga, savdo markazlari va bozorlarga, maktablarning ochiq sport maydonlariga 100 ga yaqin zamonaviy yuzni va avtoraqamlarini tanib oluvchi kameralar o'rnatildi. Mahallalardagi ko'p qavatli va yakka tartibdagi 102 ta xonadonlar texnik qo'riqlovga olindi. Ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklari oldiga tashvish tugmalari o'rnatildi. Shu kabi mahallalarda 45 ta xavfsiz ko'chalar tashkil etildi. Natijada mazkur vositalar kriminogen vaziyatni nazorat qilish, jinoyat sodir etgan shaxslarni tezkorlik bilan izlab topish hamda jinoyatga jazo muqarrarligini ta'minlashga o'zining salmoqli hissasini qo'shmoqda. Bu jarayonlarda inson huquq va erkinliklarini to'liq ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish borasida esa muhtaram prezidentimiz aytganidek, favqulodda holat e'lon qilingan bo'lib, barcha davlat va nodavlat tuzilmalari, hokimliklar, keng jamoatchilik vakillari bilan hamkorlikda ishlarni tashkil etib, jamiyatda korrupsiyaga qarshi murosasizlik muhitini shakllantirishning barcha choralarini ko'rib boryapmiz. Qadrli tumandoshlar, sizlarni jinoyatchilikning oldini olishda har birimiz hushyorlikni oshirishimiz zarurligi, shubhali internet ilovalariga kirmaslik, notanish shaxslarga hisob raqamlar va tasdiqlash kodlarini bermaslik, mol-mulklarni qarovsiz qoldirmaslik lozimligi haqida yana bir bor ogohlantirib o'tmoqchiman. Qonunlarga qat'iy rioya etish, o'zgalar huquqi, sha'ni va qadr-qimmatini, mol-mulkka daxlsizligini hurmat qilish, oila mustahkamligini ta'minlash, jamiyatda yurish-turish qoidalariga rioya qilish ham qonuniy, ham insoniy burchimiz ekanini ham doimo yodda tutishimiz zarur.
Aziz tumandoshlar, keling, barchamiz shu yo'lda muhtaram prezidentimizga yelkadosh bo'lib, qonun ustuvor, adolat hukmron bo'lgan jamiyatni birgalikda barpo etaylik.